Muborak Ramazon oyi munosabati bilan barcha turdagi islomiy hadyalarimizni endi arzon narxlarda xarid qiling. Ushbu hadyalarimizda Qur'on Karimni o'rganmoqchi bo'lganlar uchun elektron Qur'on kitob, Kaba shaklidagi maketimizdagi ajoyib naborlarimiz, pastki qismida joylamoz, koja va baxmal variantli qutilarimizga ega bo'lgan ajoyib to'plamlarimiz bor. Koja g'ilofli Qur'on kitoblari, Zamzam suvlari, elektron tasbihlari, ayollar uchun surma va xina to'plamlarimiz, qutilarimiz pastki qismida yumshoqgina bo'lgan joynamozlariga ega. Yosh bolajonlar uchun ham ajoyib Kaba shaklidagi maketda Qur'on Karim, tasbih hamda pastki qismida jajjigina bolajonlarim uchun joynamozlarimiz bor. Asosiysi ushbu go'zal hadyalarimizni O'zbekistonning barcha nuqtasi bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Do'stlar, Mahmudjon kanalidan ko'pchilik so'raydi-ku, barcha mashinalarni ko'rsat dedi do'stlar. YouTube kanalimizda chiqmagan, ulgurmagan do'stlar, boshqa mashinalarni carselon.uz saytida sizlarga ko'rsatamiz do'stlar. Qanaqa qilib kiraman deb ko'pchilik savol berishi mumkin do'stlar. carselon.uz saytiga do'stlar, opisaniyada yozyapsizlar, mana qanaqa mashina kerak, shunaqa mashina degan gaplarni kommentariyada do'stlar, silka qoldirganman. Ko'k yozdi do'stlar, ustiga bosasizlar, o'sha orqali kirib borasizlar do'stlar. U yerda 3 til bor: o'zbek tili, rus tili, ingliz tili. O'zbekdan tanlab bemalol qanaqa mashina kerak bo'lsa, hammasidan do'stlar bor. 100% ishontirib o'taman do'stlar, YouTube'da ko'rsatmagan arzon mashinalarni carselon.uz saytida do'stlar ko'rsatib o'taman. Mana bu joyda do'stlar qanaqa qilib kirish, qayerga yozish hammasini ko'rsatganman do'stlar. Klassni bosib qo'yinglar, videoda davom etamiz. Obязательно kiringlar do'stlar. Rahmat hammaga. Do'stlar, Andijon mashina bozori mana sizlarga to'lib yotgan, toshib yotgan Andijon akalar. Nexia 1, Nexia 2 lar qatoridamiz. Oraga Cobalt'larni ham qo'shib ketishimiz mumkin. Stalnoy svetda. 12 dedingizmi aka? 11. Kraskasi qanaqa? Освежитель. Kraskasi освежит bo'lgan. Kaltaklari nima deymiz aka? Kalta yo'q. Mana ustitlari, o'rtoqlar, ko'rinishlari. Yechilganmi, sitr yechilmaganmi? Yo'q, yechilmagan. Motor sons gibrid. Sirtomoni. Probegi qancha aka? 402 000 yurgan. Rasxodlari yo'q motorda? Yo'q. Gazlari bor do'stlar, metan gazlari bor. Ustalik metani bor. Balonlarimiz ham mana sizlarga ko'rinishlari. Linglong balon do'stlar, hamda avtomashinaning ichki salonlari. Renault'ni qilamiz, poliklari bor. Akalar, mana sizlarga ko'ringlarchi, chixol, bar, tarpetka, ichki salon, patolok qismlari, stolkalarni ham ko'rasizlar. Boshlavardingizmi? Ha, aka, boshlavardim. Endi gapni ekan ekan siz bezovta qilmaydi. Aka, ko'ra, qanaqa mashina aka? Nexia. Qayer turibdi? Bo'ldi, hop. Aka, motor, xadavoy, korobka joy-joydami? Joy-joyda. Pulini qancha deyapsiz? Pulini 5000 dan o'tib beraman. Do'stlar, puli 5000 kami bor. Variantga? Bankga beraman. Bank qilib beraveramiz. Barter aka? Bor. Do'stlar, barter bor, bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib ketaverasiz. Bozor qancha qildi buni? 4200 bermadiz. 4200 qildi do'stlar, berilmadi. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Nomeringiz aka? 93li. 93li. 644. 644. 10 10. 2ta 10. Birodarlar, murojaat qilaveramiz. Ajdaniya aka, anu molim bor, qo'yim bor, 1 hafta, 2 hafta. Do'stlar, ajdaniya bo'laveradi, mol qo'ylar sotib yetmay qolgan joyga uzib yuborishga. Murojaat qilasizlar hozirgi nomerga. Nexia bir ko'rsataman sizlarga. Necha yil aka buni? 2004. Konditsioner ishlaydimi? Yo'q, men ishlatmaganman. Siz ishlamagansiz. Qanchadan beri minasiz? Yo'q, 4 yildan beri. Kraskach. Kraskani bitta qonotda bordan beri. Do'stlar, tekshirib olmaganmiz. Eski mashinani bag'lamasiz. Ha, endi bilib-bilaman aka, hozir hech kim ishonchi yo'q. Sizlar rostlar tekshirtirib olinglar akalar. 70 ming so'm, 50 ming so'mmi xolos. Krasmasda ertaga ele minib turib, olib borib turib, birortasi tekshirtiraman desa, narxi sразу tushadi. Men ogohlantirib qo'ydim akalar. Balonlarimiz 14 razmer. Usitr qanaqa aka? Motor, xadavoy, korobka. Nimasini so'rasa hamma yo'q, yangi. Yangi. Motor rasod pasodlari yo'q. Tramblyor motor ekan do'stlar. Avtomashina tonirovkalar qilingan, ichlarini ham ko'rinishlari, luks salon, sidinya chixol, torpeda, ana ichlarini ham ko'rinishi, patolok qismlari, stokarini ham do'stlar ko'ryapsizlar. Nimasini so'rasa ham yo'q, yangi. Qayerdagi mashina? Eski mashina. Do'stlar, zapchas bozori bordi-yu akalar, o'sha tomondan. Ko'raverasizlar, tonirovkalar qilingan, bemalol murojaat qilaveramiz, temir metan do'stlar. Mana bunaqangi choklarini ham ko'rinishlari, holatlari. Yaxshi. Aka, elektrikmisiz? Mantyormisiz? Yo'q. Nimasiz? Kimsiz? Hamma yo'q bor ekan orqada. Bo'laveradi. Puli qancha buni? 5500. Akalar jindek kami bor. Bitta qonotda kraskasi bor. Qaysi qonotida? Mashinada. Mashinadami? Shpakirovkasi yo'qmi? Yo'q.
Bozor qancha qildi aka buni? Aka variantga 6000 so'rashyapti bir yilda. Nech pul beraman oldindan deyapti? 2.5. 2.5 beraman deyapti, qolgan 3.5 mingini. Nech pul borga berasiz? 2.5. 3000 kelsa. Bermabsizmi? Endi muddatini 1 yil deyapti-da, sal ertaroq muddat kelsa beraveramiz. Do'stlar, 1 yilga emas, sal ertaroq bo'lsa, mayli ukam deyapti, beraveraman demoqda. Xullas, maslahat qilasizlar, o'sha 2.5 ming pul borga variantiga bo'laveradi. Naqdga qancha qildi? Naqd hali qilmadi. 5.5 dedingizmi? 4 atrofida bitam. Bitmaydim. 5 ta atrofida nomeringiz. 94lik. Hozirroq bor aka. 433 60 22. Aka bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz, murojaat qilasiz. Nexia 3 Aveo Ravon Carry deb olarmi deylar? Mana bunaqa yangilik va bisovkalar bilan do'stlar, yili 2020 ekan. Kraskasi toza. Gazlari bor akalar, 3-chi pokoleniya gazlari, motorlarimiz. Probegi qancha aka? 60 ming yurgan 2020. Petnor ixtofkachi. Top toza do'stlar. Mana sizlarga ko'rishlaringiz mumkin holati Nexia 3. Pozitsiya qanaqa? Pozitsiyasi 2. Aha. Mana sizlarga chexol, torpeda, deflektorlari, orqa tomon patalov qismlari do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin rullari. Eshiklarimiz ham mana holatlari. Yaxshi. Ko'raverasiz. Dokumentlari ham ukam deyapti. Chok-chokida dokumentlari joy-joyida. Muammo emas, orqasini ham bitta ko'rsatib qo'yay sizlarga. Mana orqalari. Puli qancha aka buni? 11400 kami bor. Variantga berasizmi? Barterchi. Do'stlar, variantga kelisha olmaymiz, barter yo'llariga bor. Maslahat qilamiz. Bozor qilmadim buni. Biz yurtdoshlar, O'zbekiston Rossiya tuda obratna avtobus xizmatini tavsiya etamiz. Marshrutlarimiz Toshkent Moskva, Toshkent Sankt-Peterburg, Toshkent Novosibirsk, Toshkent Krasnodar yo'nalishlari bo'yicha va Rossiyaning ko'plab yirik shaharlariga avtobus qatnovlari qo'yilgan. Murojaat uchun ekrandagi raqamlarga bog'laning. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki da reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi, do'stlar? YouTube kanalingiz bormi yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman, dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsanglar, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mingtalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga rahmat qilinglar. Like deb bosinglar. 10600 ga berilmayapti nomeringiz. 99 473 48 51. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Lasetti kimdan? Üçüncü payısı. Hoş beyim aka reklama gel. Hoca aka reklama akıp beyim mi? Ne çiğli? 15. Kraskası çiğim? Dostlar 2015 yılı işlep çıkarılırken kraskası sarıdan kayıtken Nexia 2. Yürgeni kanca bunu? 325.000 yürgen dostlar. Motorlarımız sons gibrit, gazları bor, hidralikası bor, beskanyası ne? Lux salonu. Mana akar padraniklari. Ko'rinishlari, usitirlari chaki. Sutri yechilgan. Motor, xadavoy, korobka zo'r. Kamchiliklari yo'q. Dokumenti ham bitta bo'lsa kerak. 15 dedingiz yilini? 15 do'stlar, sariqdan qaytgan ana sizlarga. Probegi qancha? 325 000 borib qolgan ichlarini ko'ringlar do'stlar. Lux salon, patalov qismlari, sidenya chexol, xudo xolasa hammasi joy-joyida. Muammo emas do'stlar. Ana chiqib tushish joylarini ham holatlari, patalov qismlarini ham ko'ryapsizlar. Bemalol murojaat qilasizlar. Tanrovkar qilingan, hammasi joy-joyida. Do'stlar, chok qismlarini ukam deganlarga choklari, gazi 100 talik aka. Gazlarimiz 100 talik. Ana sizlarga holati. Tamamdan ham ko'rinishlari. Yaxshi, chap tomonidan ham holatlari. Puli nech pul aka buni? 5800 ozgina kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi? Parter yo'llari, bank. Ajdaniyachi birar hafta yetmay qolgan joyiga. Bo'laveradi. 5 ta atrofida naqdga bitam. Maslahat qilamiz do'stlar, bitadi demoqda, murojaat qilasiz. Telefon nomeringiz? 90lik. Bo'ldi, necha? 120. Aha. 3666. 3666. Assalomu alaykum. Tashima yapsizmi aka? Qani mashinangiz? Mashina 2 o'g'li. Necha yil bu? Bu 2010. 10. Kraskachi? Kraskasi bir qator bo'lgan. Polnimi?
Dostlar kraskası bugün polni. Ben sizlerge bro altı gidralikeleri var. Salon lüks mü? Lüks salon. Lüks bir kondisyoner. Moçi? Geçilgen mi istedirin? Bilmezsin mi o yüzden? Yok. Yine bilmedim dostlar. Doğru sahlem yetmeydi. Geçilgen geçilme geldik. Doğrusunu ayıp bu buraya. Ne görünüşler. Prabege kança bunu? Prabege ne istedim ben? Tablo almışken ortalar. Motor, hadavoy, karosu. Zor ham motor patron. Kamchiliklari yo'q, xudo xolasa kamchiliklari yo'q do'stlar. Minish kerak xolos. Sijinga chexol, bar, torpeda, patolog, tonirovka qilingan. Luks salon aytib o'tgandek. Pol tomigacha akajonlari mashina shumka demoqda. O! O! Puli qancha buni aka? 5200 kami bor. 10 dedingiz-a yilini? 10 do'stlar, polni kraska bo'lgan 300 ming atrofida yurgan mashina. Variantga bering. Yo, naqdga bank qilib beramiz. 2.5 ming bo'lsa bank bo'ladi. Naqdga to'rda atrofida-chi, bitami? Yo'q. Aytmaydimi? Bozor qilmadimi? Yo'q, hali endi nima bo'lyapti? Buni yilichi aka? 14 kraskachisi. Kraska kapot bilan orqa chap eshigida bor. Do'stlar, 2014 kapot bilan orqa chap eshigida bor kraskasi. Stalnoy svetda, balonlarimiz akajonlarim 14. Probegi qancha? 128. O'zinikimi? Ha, Zavodskoy. Zavodskoy 128 ming yurgan. Salonlarimiz luks. Mana do'stlar, maytafon, video registrator, zadniy vid kamera. Choklari polini bir atora ko'rib o'tib ketaylik-a, birajonlar. Ana sizlarga holat ko'rinishi pollari, o'ng tomonidan ko'rinishi. Bo'ladi, bemalol murojaat qilasizlar. Ho, padraniklar ukam deganlarga. O, konditsionerlar ishlaydimi aka? Ishlaydi. Oldi pechatmi? Ha, oldilari bor. Oldi pechat konditsioner ishlaydi, motor, gibrid motor, gazlari bor. Mana ko'rasiz holatini. Puli qancha buni? 6400 kam bor. Variantga barterga bank qilib beramiz. Nomeringiz? 99 632 8085. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, xohlang buni oling. Xohlang narigini oling. Telefon qilasizlar, chiroyli qilib pulini kelishtirib beraman deyapti. Murojaat qilaverasizlar. Radnoylar 2002 kraskasi oldi kapotda bor ekan. Usitrlar yaxshimi? Usitr o'ziniki. Usitr o'ziniki. Ustidami kapotni? Kapot ustida, alishmagan kapot. Kapotni ustida bor ekan do'stlar, kapotlar alishmagan. Mana avtomashina turibdi holati. Hop, dokumentlari chi akam? Dokumentlar o'zlarining nomida. Qayerdagi mashina? Paytax. Ana do'stlar, linonum, polik, chexol bor. Ana patologlari, tonirovkalar qilingan eshiklarimiz sizlarga luks salon. Holatlari, ko'rinishlari bemalol murojaat qilaverasizlar akalar. Motorlari yaxshimi? Motorda rasxodlari yo'q do'stlar. Tramblyor motor, gazlari bor, patraniklarning ham ko'rinishi, holatlari. Pulini qancha deyapsiz aka? 5000. Variantchi? Variantga kelisha olmaymiz do'stlar. Naqdki ekan, faqat 5000 kami bor. Bozor qildimi? Aka? Qilyapti. Hech pulga bermadingiz. Qani? 2000 Mana do'stlar, ko'ringlar holatini, choklari. Hech pulga bermadingiz aka? Arzonga bermadingiz shekilliga aytgingiz kelmayapti. Bizning ajali girmayapti. Hech pul 2000 berishdimi? Yo'q. Do'stlar, kamini qilib beramiz, telefon qilaverasizlar. Paytaxtda mashinasi ekan. Nomeringiz? 94 948 9948. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Hukmdan ekan, Chorni Panterda. Bu aka reklama qilib qo'yaymi? Aka, bizga reklama qilib bering. Necha yil? 98. Ha? Hozir aka, 98 polni kraska aka? Tomdan pastki. Tomdan pastki kraska, shpakulovkalari bor ekan-a? Oldi orqalari qanaqa, ustitrlar? Do'stlar, old orqalari xudo xolasa ukam butun deyapti, tekshirtirib olaverasizlar, kaltagi yo'q. Mana sizlarga padraniklari. Bo'ldi aka, qop qorasidan so'raganlarga tramblyor motor do'stlar, gidravlikalari bor. Ko'rinishlari. Motorimiz chokam? Tramblyor yaxshi. Yo'q, rasxoti bormi? Yo'q, yemaydi. Hadavoy korobkalari yaxshimi? Yo'q, yemaydi mashina do'stlar. Hadavoy korobkalari o'ta zo'r. Orqaga ana ichlarini ham ko'ringlar holatini. Qayerdagi mashina? Siz bosgan u akkumulyator qanaqa akkumulyator? Uni ham berasizmi?
Hani dostlar görüşler mümkün halatını. Zibos kendine başlarsın. Kalıptı ama ki. Balonlar 15 akajonlarım tuttu balon. Kop kurastan polnik raske şpakalovka araba. Her zaman abi rastı mı? Ne iş buldu yapsa ki? 3800 biramız. Variyel keçi? Banki bor. Banki kibirasın. Banki bor. Uzun mu banki bor? Kaan, fartuna mı? Ne iş buldu bora ki? 13 milyon. Vadi tarakliyatta pulu bosa 13 milyon bosa ne iş buldu yapsa? 2.5 biramız. Kamı bor. 2'ni pasta bitem? Yok, tek pasta. Bankiniz olsaylar 2.5 kamı bor eken dostlar. 2'ni tek pasta bitadı. Pazar kımadın bunu ki? Numarası 91'lik. Aha. 497 4700. Pazarınız versin hakem. Sağ ol Ali. Kanı Murat. Ne çile? Adam çıkardı hakem mi bu? Hakem bugün çıkardı yok ki ertege çıkardı. Ana dostlar 2010 kraskalar kanaka? 25% kraskası var. Kayır da var hakem? Eşiler de var. Şpakrovkaları var mı? Eşikler de var dostlar, şpakrovkaları yok. Gaziz temri? Gazları temir, zapas kendi mi akıldız? Zapas ya bu. Yüda mı? Yüda mı? Yüda mı? Haa. Maşına pürüşler köyü paşandı, bakana hukukat da senin. Fakengi maşına o gendi, özüm işte tamamen top koymadız mı diyeyim ben de, sonra sebebi hemen bu mesela kol uğrandı. Bilse, hazır bilmese çındım. Hana dostlar, köyler. Yürgeni kança bunun? Motor kadavoy, karopka yakışı mı ki? Dostlar, Xudo xolası zor demoqda. Ko'ringlar balonlarni ham. Mana sizlarga holati. Rahmat aka ham katta. O'z bugun polni bizikilar chiqibdi. Motor 1.6 erkagidan. Do'stlar, ana holatlari. Oldichi aka usitlari qanaqa? Toza. Usitlari toza. Old orqalari yemagan, bemalol tekshirib olasan. Mana shu yog' yemayaptim. Yog' yemayapti. Bo'ldi aka, puli qancha buni? Gözümüzü akelerden 2016.000 kamı bor. Tikkayeti var mı adız mı? Pazar kıldı mı bunu? 5.300 kıldı. 5.300 kıldı mı? Variyant ki açayım? Banki var. Fakat banki var. Barter çeke? Barter'dan kezişi var. Kobalt'ı. Oo. Oo. Hani. Kobalt'ı bu onlarla yakıp bası üstü yapıp verir orası kendi. Dostlar kobalt olağımız aken. Ustiga dapqa taqsak bo'ladi. Mashinangiz yoqsa, yoqmasa deyapti, naqd pulga sotaman ukam deyapti. Xolasa bankga beraman demoqda. Xullas mashinani yangilaymiz. Kattaroqga harakat nomeringiz. 93 152 99 94. Aka bozoringiz bersin. Glavniysi o'zimiz akalardan, egalaridan akalar bemor zapaskasini uydan olib beraman deyapti. Xavotir olmanglar. Cobalt akalar so'raganlarga 2016 kraskasi qanaqa? Petnosu var. Probegi çeki. 2 mi bu? 2 euro. 2 euro dostlar. 270 bin euro. Yani sidinler isiydi. Anaslar hafta maşına. Orka tamam patologlarım. Maşına hıda olası yüken bir hicalat diye. Motor, kadavoy, karopki. Kamçili yok maşını da? Hıda olası kamçilikler yok. Haması güzel dostlar. Müracaat kılarslar. Balonlar gem 3 gün buldu. Koyulgeni geradın oylar. Körekken bu sefer. Hani? Kani, kani bunu tele. Vay. Mana dostlar, alt tamamı görünüşleri, halatı. Kamçılık yok ki hem de yaptı, teknik halatı muamması yok ki, dokümentleri hem cevap cevap. Pulu kanca bu ne ki? 10.200 az gına kem var, ten rafkar koyu yıkılın ya. Yani arkasını açmayı koruya kere, vaktiler duganım halatı. Pollar yaşıdır ki? Kovuldular ki, cevap urunup gitmeyin dostlar. Bazar kıldı mı bunu? Yok kınladı hala, yeni geldim. Variantki birazsa mı? Variantki, hani yaklaşamız, telefon kuluşu artık. Murat klaslar dostlar, masakat kılamız. Hop, neksiye kan hake, bunu mu? Doğru. Bunu mu, yelin etçi bunu? 2008 yılı işlep çıkarılırken dostlar, yana bitti neksi 2. Kraskası? Ondan pası duramız, toza cahaları yapma. Yürgen kanı mı? Dostlar 570 bin yurgan, 1.5 motor, gazları bor, akkumulyator, gidralik, antipriz, padranik, xullas mana sizga mashinaning ko'rinishi holat. Xudo xolasi ukam deyapti, chiroyli qilib beraman deyapti, muammo emas. Motor rasxod, qadavoylari. Puli qancha buni? 4700 dan. 4700 kami bor. Ana akalar.
Matiz'ni puliga Nexia 2 minaman degan bratlarga, Matizlar ham do'stlar o'tsiz 5000 5200 deyapti. Sizlarga o'sha pulga mana Nexia 2 minsanglar bo'laveradi. Nexia 2 Matizdan 10 so'mga ortiq, ming yangi bo'lsa ham, eski bo'lsa ham muammosi yo'q desa. Choklarini ham ko'rasizlar, temir metan gaz balonlar bor, 100 talik. Bu tomondan holatlari, do'stlar, tonirovkalar qilingan, orqa tomonlarga plekslar tortilgan, pollari zapaska, aha, holati. Aka puli 4700 beramiz va pasta bering shuni. Variantchi variant. 4000 ga mashina qurishga bemanlik. 4000 qitta berilmayapti. Variantchi aka. Kelishaveramiz. Barteri qanaqa? Variant kelishuv puli bo'lish kerak. 2000 gacha bo'larmi? 2000. Uni pastadachi bo'lmi? 1.5 ming atrofda bo'lmaydimi? Bo'laveradi. Ey, Jiguli'nin puliga variantga olib kelsinlar bo'lar. Naqdga 4000 qildi, mashina purishlar berilmayapti. Bu chi? Buni ham ko'ra oling, 8. 2008, bunisi oqi. Kraskalari chi? Bor, bunda 50%. Motorlarimiz Sons Tramlior 50% kraskasi bor. Bu nimasi chi, aka? Pusitlar yechilganmi? Ha, yechilgan. Pusitlar yechilgan. Motor hadavoylari chi? Bo'ldi aka, o'taman. Bo'ldi aka, xo'p. Mana do'stlar, ko'ringlar holatlarini. Motor hadavoylar ham yo'q ekan, joy-joy deyapti, yurish turishda kamchiliklari yo'q ekan. Lenonim polik, torpeda, orqa tomon, patolog. Probegi qancha edi aka? 400 mingdan jindi o'tgan. Bosib pastiga. Orqa tomonlari ham ko'rinishlari, tomondan holati. Buni nech pul deyapsiz aka? 5000dan o'tib beramiz. 5000dan akalar o'tib beramiz. Bunga variant bor. Maslahat qilamiz. Bozor qilmadim buni. Kobalt do'stlar 16 10300 4700 2008, bu ham 2008, bu 5000 kami bor do'stlar. 1.5 mingga variantga gaplashamiz. Moni ham variantini maslahat qilamiz do'stlar. Kobaltni ham arzonroq qilib beraman uni kam demoqda. Murojaat qilasizlar, notarisga pul sanashiga gaplashaverasizlar. Ustiga tekshirtirib olib, minib yo'qsa pul berasizlar. Birov majburlash yo'q. Nomeringiz 99 907 77 37. Vallahi aka, bozoringiz bersin. Radnoylar, Andijon mashina bozoriga kelganmiz. Bugun juma, xudo xolosa barchalar juma ayyomilar bilan jiganlar. Xudo xolosa jumagacha shu yerda bo'lamiz. Iloji boricha 5-6 qism olishga harakat qilamiz. Xo'p, aka, bu 14 kraskasi toza. Vossen saka diskalari bilan do'stlar, 2014-yil ishlab chiqarilgan kraskasi top toza Nexia 2. Balonlari mana do'stlar, ko'rishlar mumkin, qop qora 16 razmerda tonirovka qilib qo'ygan. Yurgani qancha bunaki? 250 ming yurgan. Ha, akalar, choklari, temir metan gazlari bor. 100 talik pollarini ham bir qator bahosini berasizlar o'zingizlar. Ha, radnoylar. Lux kondisioner. Motorchi, motor qanaqa? Gibridmi, 1.6 mi? Sons gibrid Lux kondisioner. Petno rixtovka chaki? Petnoy ham yo'q, rixtovka ham yo'q. Xudo xolasa, akalar, topi toza. Mana. Ko'rasizlar. Kojinni chiqollar kedirib qo'ygan akalar. Oldilarini ham bitta ko'rsatib qo'yasizlarga, olti tomonlaridan. Mana holatlar ko'rinishlari. Yaxshi. Aytib o'tgandek, Vossen sakatskalar qimmat diska bu ham. Essicho degan joyiga. Motorlarimiz mana sizlarga. Sons gibrid motor, konditsionerlari bor, akkomplis akkumulyator. Va do'stlar, padraniklar. Choklarni ham ko'ryapsiz, holatlari yaxshi. Jonni erkan yaqali, yuz qaram yaqali. Aka, motor hadavoy garovchi. Salomlar. Bir qo'l, o'zingiz nomingizdami? 14 o'zingiz olib chiqqanmisiz? Fevraldan. Mana, 10 yil minibsiz-da? 10 yil do'stlar, bitta rixtovka ham bo'lmagan, kraska ham bo'lmagan, top tozasidan. Murojaat qilasizlar, puli qancha buni? 7 ni pastidachi? Yo'q. Variant barter bank. Bank variant barter. Qayerda kim mashinaga? Mashina bor. Do'stlar, shu yerdagi Messi mashina, naqdga gaplashamiz imkon borcha deyapti. Bozor qilmadim aka buni? Bozor qilishyapti. 71 nomeringiz. 99 dik. 909 66 40. Jigarlar, bemalol murojaat qilasizlar. 7100 bozor ko'ribdi. Ustiga qo'shilsa beriladi ekan. Ajdaniyasi bo'lsa kerak-a, bir-ikki hafta bu narsasini sodiq. Ajdaniyalari bor, murojaat qilasizlar. 14 Sons Gibrid 226 ming yurgan konditsionerlari bor. Murojaat qilib olib ketamiz. Radnoylar, samolyotni ko'ryapsizmi, samolyotni?
Maşetki S23 Ultra bugün yakınlaştır bir ağırdım. Kimdir kayıt yaptı Rusya'dan maşin olamandı? Yeri neçi bunu? Kraskasçı? 25. Dostlar 25% kraskası var. 2009 yılı işlep çıkarılgen. Kaltayları çeke kaltayları. Oldu orka üst titriler geçilgen mi? Geçilme gene. Probegin kaç dediniz? 430 bin yürgen dostlar. Tartıp koyun oldu orka. Ne o çabuk yani mi? Motor, bru 6. Temelinden basıp koyacağız. Biz kondisyoneri maşını. Hidrolikleri var. Salonlar lüks yaptıklar. Gazları var. Ve bu tam olarak bana sarı görünüşü. Padramikler, halatlar. Motor ne kadar ki? Motor 2 oldu. Yani. Hadi oy karop kaçı? Hadi oy kovaladı. Motor 2 oy buldu dostlar. Yani koyuptu. Ana salonlarımız linonun bölüklerine kadar taşıyımız. Lux salon, bar. Kayırdı ki maşını? Dokümentleri bir tur adı ki. Dostlar şahardı maşınası. Dokümentleri bir tur adı joy joy da. İçilerini hem kursa teppen. Tenrofka arkalinge, arkalaba oy. Ve radnoylar çokları. Demir metan 100 talik. Tamamen hem havlatlar görünüşü. Yaxşı. Aha. Bulu? Sizden telefon alsın, 47'den 100 som ödü verin. Ye? 700 som ödü verin 47'den. Variantçı. Variant. Dostlar, fakat nahtke telefon kılıp, alaka çıkıp ki taslar. Mahmudjon kanalını seyreder, skitkeleri bol. Pazar kıldı mı buna ki? Alakamadı. Kıldı mı? Anca kıldı. 44. Bankçı bank birazsın. Bank verilmeye. Numeri zaki? 90'lı 203 0170. Radnoylar telefon kılamız 4700 kan var. 100 dolar öt veremem diye 4400'ye verilmem attı maşını. Müracaat kılıp bu kötü uğraşlar. Ah! Ha yeri neçi bunu? 16. Salam aleyküm. 16 kraske kana hakim? Hakar Gentra 2016 bitti kapotunu betada kraskası var eken. Kop korasak diskeler bulana kadar Charney Panther'a yürüyen içi balonlar 17 320 bin yürüyen tenrof yardık bu yana kadar salonları anasılar ki korunuşları pozitse aqua print afşipke bir podagrev sidinye silinari sidiken patologlarını koruyafsar halatını yürüyüş duruşta kemçiliği yok ha ki yürüyüş duruşlarda xudo xolasa kamchilikleri yok dostlar. Ana ko'rinishlari, holatlari. Tamam, patologlarni ham ko'rinishlari. Aka motor, xadavoy, korobka. Vosh, zo'r ekan. Vosh, shakalar. Motorlarimiz 1.6 mi motor? Motorlar 1.6. Bir syomka qiyin ekan buna kadar. Ha? Dokumentalning hammasi? Muammo yo'q, ha? Xudolasa hammasi dokumentalni usulingni qilingan do'stlar. Ana sizlarga temir metan holatlari ko'rinishlari. Murojaat qilib olib ketaverasiz, choklarini ham ko'rinishlari. Do'stlar, 16 kraskasi bor, probegini qancha dedingiz? 320 ming yurgan, 10500 kamini qilib beramiz. Variantgachi. Rixtovka ham bor ekan meydi. Variantga nima? Yo'q, variant yo'q. Barter bank. Barter banki bor. Barter banki bor do'stlar, Devo mashinaga telefon qilasizlar. Numeriz 93'li 215 10 sayısı. Valla ki bazar izlersin. Bazar kımadın bunu? Yok, endik geldik. Endik geldik. Telefon kılıp hop gitmeyiz. Cobalt balonları bulan dostlar. Champiro Zavatskoy 2013. Kraske kanaka? Kraske, kapotke, kriloga, petnoga, soç, boyil, gen. Yürgeni çeke? 154.000 bol yap. Dostlar hazır günü bana maşı maşını anı. Suyum kah boyu, maşı da mit top boyu. Öyle, o sen sakı diske de ayırlam. 154.000 dizisi mi? Hazır iki mi? Hayırdı ki maşını? Çokları bana dostlar. Bu tam onunla görünüşleri. Yazları bor, polları çekem. Bana pollar, ne? Havletler. Asakani maşinası. Hayır hayır da ki o şapet ne olsa. Kapotta. Başette ne kadar joydu?
kapotdi dostlar. Motorlar osha 1.6 lüks konditsioner. Nexia'larda en full variantidan radnoylar. Podravniklarini ham ko'rib qo'yinglar mana. Podravniklar ukam deganlarga ko'raverasiz holati, choklarim. Aha, bu sitirchi boy aka. Bu sitir ham o'ziniki, yechilmagan do'stlar, ana. Ko'ringlar, gazlari bor. Benzinga haydaysiz. Yuradi. Benzin, gaz, agar yuradi, muammosi yo'q. Va mana sizlarga ko'rinishlari, linonum, polik, mana buni qanga aqua print qilib qo'ygan. Bu tomonlariga ham o'rta bir qator baho berasizlar. Lasetti rul, ichki salon, zamishli chexollar, patolog va stoykalar ukam deganlarga stoyka. Aka pulini minarmon qilib bering endi, ko'ryapsiz odamlarda pul ham qolmadi. Arzonroq qilib aka o'zimizkilarga, Mahmudjonga. Mahmudjon kanaliga. Nech pul deyapsiz o'zi? 7000. 7000? Kami bor. Kami bor. Variantga? Variantga naqqa. Faqat naqdga. Gapni dangali 6.5 ni pastga berasizmi? 6.5 tepasi. Tepasidami? Bozor qilmadimi? Bozor qilishdi 64ga. 64ga bermadingizmi? Do'stlar 6400 ga berilmabdi. Telefon qilib olib ketamiz. Mejigar pultlargacha ham. Zavod ham qilsa kerak bu? Pult. Texnik holat, motor, haydovchilar ham yo'q chotki. Haydovchi balvon hamma yo'q zo'r. Telefon nomeringiz bor aka? 94. 479. 0608. Labovoyda pulini o'tib berasiz aka, nima? Do'stlar, telefon qilasizlar, 7000 kam bor, 6400 ga berilmadi. Ikkita joyda petnosi bor ekan deyapti. 154 000 yurgan 2013 eng full varianti lüks konditsioner. 1.6. Akalar, erkagidan murojaat qilib olib ketaverasizlar. 50%. Yurgani chaki? 5 grammi. Aka, 2009 50% kraskalari bor, 540 000 yurgan tonirovka qilingan. Balonlari mana sizlarga ko'rinish. Probegi chaki? 500 grammi. 540 ming akalar ko'ringlar, old orqa yaxshimi? Usetirlari, kaltaylari yo'qmi aka? Motor rasodlarichi? Motor rasodlari yo'q do'stlar, hamma joy-joyda yechilmagan. Mana podravniklarni ham ko'ringlar do'stlar. Holati, motor 1.6, gidravlikasi bor, bez konditsioner. Salon luksmi? Usetir ukam yechilmagan demoqda. Yaxshi. Va bu tomondan mana sizlarga chok qismlari hamda avtomashinaning balonlarini ko'ringlar holatlari. Xo'p, orqaga tonirovka qilingan, chiqib tushish joylari do'stlar mana shopir tomonidan linonum polik, bar tarpetka, ichki salon, patolog. Dog'lasa ukam behijolat demoqda. Dokumentlari ham joy-joyda aka. Dokumentlari ham muammosi yo'q. Poli, poli akalar qani, nima gap polida? Ah, temir metan. Yustalik, hop. Zapaska yo'q. Pollari, shimkachalar. Pulu chi aka? 4800. Variantga? Yo'q. 4800 akalar kami bor, variantga kelisha olmaymiz. Barterichi. Bozor qildim buni? Yo'q, endi. Bankchi, bank. Bank do'stlar ovosa bo'laveradi. Hozir kirdik, hali bozor qilgani yo'q. To'rda atrofida berasizmi? 4.5 beramiz. 4.5 ga nomeringiz aka? 93li. 93li. 788 56 65. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, nechchi bu? Keyingisi Stanley Svetta. Buni sakara, Sons Gibrid, konditsioneri yo'q, gidravlikalari bor. 2011 ekan. Ana aka, patroniklarni ham ko'ringlar. Choklari yaxshi. Qanaqa aka motor, hadavoy, korobka, kraskasichi? Uchta detalda bor. Usitir yechilganmi? Eshikda yechilmagan. Uchta detalda bor. Kapot, kirelar bitta eshikda. Motor rasodlari ukam yo'q deyapti. Usida xolos, ichiga o'tmagan. Balonlarimiz ana sizga ko'rinishlari holat. Tonirovka qilingan do'stlar. Ana linonum polik, простой салон, бар. Magnetofon ichlarini ham mana holatlar. To'liq qismlari, stoykalarimizni ko'rinishi. Yaxshi. Mana do'stlar, ko'ringlar bu tomondan ham holatlari. Bu tomon yaxshi. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib ketamiz. Tonirovka qilingan bunga ham do'stlar. Choklari zapasga bol qismlari holatda. Pulu aka
Bu dostlar 5300 kami bor. Buni ham shartlari bir xil. Bankka bo'ladi, barter bo'ladi, variantga kelisha olmaymiz akalar. Barter bo'ladi, bo'ladi, variant. Ana o'cha aka 1-2 hafta ajdan yani, biror narsasini sotib, bunaqasi gaplashaveramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 91-647-00. Aka bozoringiz bersin. Buni bu ham sizdanmi? Puli qancha buni? Puli qancha? 2014-1400 ga berib yuboramiz. Kraskalari? 50%. 50% kraskasi bor. Motor 1.6. Probegi qancha? 540 000. 443 000. Usitir yechilgan? Bir tomoni yechilgan. Agar bir tomon usitirlari yechilgan ekan, ha, sizlarga orqa tomonlardan ham ko'rinishi. Xullas, stalni siyatdi. 1 2 3 akalariga deta 1.5 000 puli bo'lsa, bankdan chiqaveradi. 2.5 000 bilan bankdan pul olsalar bo'laveradi. Bu do'stlar 4400 ga berib yuboramiz. Eng chekkadagini do'stlar 4.5 000 ga berib yuboraman dedingizmi? Oqdi. O'rtadagini necha pulga berib yuboraman dedingiz? 4900 ga berib yuboraman dedik o'rtoqlar. Hammasini pullar naqd bo'lsa kelinglar, yana sizga gaplashamiz, minib haydab ko'rib. Murojaat qilaverasizlar. Nomeringiz aytdingiz akim? Telefon qo'yinglar bratlar. Olib ketinglar mana. Arzon arzonlaridan. 2005. Kraskasichi. Kraska 10%. Tayyor bankda puli bordan zakaz qilganlar. 2005 kraska 10% bor. Motor tramblyor do'stlar. Sons tramblyor. Usitirlar qanaqa hoj aka? 100% butun mashina. Mashina bus butun. Kartaga yo'q. Motor hadovlari yaxshimi? Javob. Mana do'stlar, ko'rdinglar. Xudo xolasa. Sons tramblyor, to'rtta baloni yangi. Kamchiliklari yo'q, sons tramblyor. Ha, bitta to'rtta baloni yangi. Mana stokarimiz ham ko'ryapsizlar holatlarini. Ichki salon chexollar do'stlar, patolog qismlari, ana bunaqa gapshibka, linonim, polik, xudolasa holatlari yaxshi demoqda. Ochiq va do'stlar ana ko'rishlar mumkin. Jigarlar. Patolog qismlarimiz ham ko'rinishlari tonirovka qilingan do'stlar. Bu tomondan choklari, temir metan. 100 talik temir balon. 100 talik temir balon. Kaltagi yo'q do'stlar holatlari. Kaltaklari yo'q, ham yo'q joy joyida. Pulidan gapiring. Bankini o'zingiz yopib bersangiz. Yo'q, beryapmiz. 47 ga yo'q. O'zlari yopib olsachi. Yo'q bo'lsa 2.5 ga sotib olamiz. Qani bormi hoj aka? 21 million bor ekan-a? 21 million. 21 million bankda puli bor do'stlar, mana. 10/01/25-yilga oxirgacha murojaat qilasizlar. Mana screenshot qilsanglar batafsil ma'lumot bor. 21 million hozir to'lasanglar bank yopiladi. Atak oyma-oy to'lasanglar shunga ham e'tibor beringlar do'stlar, qimmatroq bo'ladi. Telefon nomeringiz 94-651-0085. Sog' bo'ling. Do'stlar, xohlang naqd pulga sotamiz, xohlang banki bilan birga sotamiz. Bu yog'i sizlarning tabiylarga bog'liq. Murojaat qilasizlar hozirgi nomerga. Tayyor banki bor. Olib ketaverasizlar. Vodiy ichi butun O'zbekiston to'lasa bo'laveradi. Texpasport 11 degan to'g'rimi? 12-1 do'stlar, Texpasport 11 1.6 lux konditsioner. Kraska chaki? Kraska oldida. Qanaqa? Mana ular detalmi? Sutra ham yechilganmi? Motor hadavoy, korobkalar qanaqa aka? Probegichi? 216 000 yurgan. Qayerdagi mashina? Asakani mashinasi do'stlar. Balonlarimizni ko'rilar holatini 14 razmerda. Murojaat qilasizlar. Salon qismlari. Luk salon. Konditsionerlar ishlayaptimi? Ichlarini ham ko'rilar do'stlar. Orqa tomon patolog qismlari. Stokarimizni ko'rinishi linonim polik. Xudo xolasa ukam behijolat demoqda mashinani. Aka motor, hadavoy, korobka. Cho'ng'ora olmayman deysizmi? Yaxshimi yurishtirishi, motor hadavoylari? Dehqonchilik akalar. Gap yo'q. Pulichi aka? 5500 kami bor. Shpakulovkalari yo'qmi? Yetta aka. Bu tomonda? Yo'q-a? 5 pasta berasizmi? Biramiz, kelishib. Variantchi, variant. Variant kami. Maslahat qilamiz, telefon qilasizlar. 5500 akalar kami bor. Nomeringiz?
Merke bugün çıkıp da hazır değil. Siz numarız verip verirsiniz. 93'li. 448. 62. 22. Hake bazar kıldı mı? Alo. 62, 22 dedi zahırını. Neç bu verir mi Aliyle? 5000. Dostlar 5000 kıptı, verelim yaptı. Dehkondan hakeler. 3000 bile. Ayakken çıkarırız. Neç ay gelir aslında? 5-6 ay geçe. 6 ay geçe dostlar, kuz geçe. 3000 pul borga variant ke bor 5000 bozor qitdi berilmayapti murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'ling. Keyingisi ham do'stlar Next 2. 10 Bro 6 bu ham do'stlar, bez konditsioner. Kraska qanaqa aka? Mo usitri yechilganmi? Yechilmagan. Usitri yechilmagan. 30% kraska bor do'stlar. Mana hidrauliklarni ko'ringlar, gazlari bor mashinada. Motor, hadavoy, korobka. Yoq bog' yemaydi. Qayerdagi mashina aka? Do'stlar, hamma yo'g'i zo'r. Salonlarimiz luks, linonim, polik, probegini hozir o'zim ko'rsataman sizlarga. Yo bismillah. Probeg 308000 yurgan, radnoy magnitofon, pastki diodlari bor ekan, orqa tomon pataloglari. Dokumentlari joy-joyda aka. Pulini qancha deyapsiz? 5000 kami bor. Variantki. To'rda atrofida bitta naqd keshtirgi. Maslahat qilamiz do'stlar, 5000 kami bor. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Mana sizlarga 2010 308000 yurgan GTA 30% kraskasi bor. Yaxshi do'stlar, bu tomondan ham. Mana sizlarga balgar ekan, malgar ekan, drill, prel, xullas hamma yo'q, komplekt ekan mashinada. Aka, bozor qildimi buni? Madem hala. Telefon numarası? 94 567 83 15. Variantı mı diyemiz variantı? Fakat dostlar nakdiye telefon kılıp alıp getiriyoruz. Hazır numarayla müracaat kılıyoruz. Şuradan dostlar endicam açtığında bazardan beri çıksın. Tügeli. Basıyorlar gazının like'larda okuyacağınlarım. Ben eserge bazar. Bugün cüme. Bazar boş adamım ki maşını yemkem ortada. Bundan bir aşına kabul edin. Yakşamba tuğulup gitar. Geliyoruz.